O'zbekistonda kredit olish nima uchun qiyin? Uy hayvonlariga pasport nega kerak? Va deputatlar fuqarolarning qaysi huquqlari bo'yicha ichki ishlar mas'ullari bilan kurash olib bormoqda? O'zbekiston mahalliy matbuoti shu kunlarda mana shunday mavzularni yoritdi. O'zbekiston ovozi gazetasida chop etilgan O'zbekistonda kredit olish nima uchun qiyin nomli maqolada iqtisod fanlari doktori Ashur Qodirov ushbu muammoni atroflicha tahlil etadi. Muallifning yozishiga ko'ra, yaqin vaqtga qadar O'zbekistonda kredit berishning 4 bosqichli usuli amalda qo'llanib kelingan. Ya'ni hududlarda kredit olish uchun berilgan arizalar tijorat banklarining tuman filiali, viloyat filiali, Respublika banki va Markaziy bank ishtirokida ko'rib chiqilgan va bu kreditlar berish to'g'risidagi qarorlarning juda ham kechikib ketishiga sabab bo'lgan. Aniqroq qilib aytganda, muallif O'zbekistonda kredit olishning qiyinligini tijorat banklarining Markaziy bankdan amalda mustaqil emasligi va o'z o'rnida tijorat banklari filiallarining Respublika bankidan mustaqil emasligida ko'radi. Biroq muallif Ashur Qodirovning ta'kidlashicha, Prezident Shavkat Mirziyoyevning ko'rsatmasidan so'ng ushbu amaliyot ikki bosqichli usul bilan almashtirilmoqda. Endilikda kreditlar olish bo'yicha berilgan arizalar bevosita tijorat banklarining filiallari va Markaziy bank o'rtasida ko'rib chiqiladi va bu kredit berish jarayonini sezilarli tezlashtiradi. Ammo muallif ushbu o'zgarishning amalda o'z natijasini ko'rsatmayotganini aytadi. Uning yozishiga ko'ra, Markaziy bank tijorat banklarining filiallari bilan emas, balki Respublika banklari bilan ishlashni afzal ko'rmoqda va subyektivizm, ya'ni inson omili aralashuvi tufayli kredit berish jarayonlari oldingidek sekinligicha qolmoqda. Shuningdek, muallif hududlarda yaratilgan moddiy boylik markazga yuborilishi kerak emasligini ham ta'kidlaydi. Uning fikriga ko'ra, hududlarda yaratilgan moddiy boylikning bank filiallarida qolishi bu o'sha hududning rivojiga hissa qo'shadi. Xalq so'zi veb-saytida chop etilgan uy hayvonlariga pasport nima uchun kerak nomli maqolada hayvonlarni identifikatsiyalash, ya'ni uy hayvonlariga veterinariya pasporti berilishi to'g'risidagi qarorning ijtimoiy tarmoqlarda odamlar tomonidan kulgi ostiga olinayotgani noto'g'ri ekani aytiladi. Maqolada ta'kidlanishicha, uy hayvonlariga beriladigan pasport fuqarolik pasporti bilan bir xil emas. Veterinariya pasporti bu o'zida hayvonning egasi, uning emlanganligi, davolanganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni aks ettiruvchi identifikatsiya raqamidir, deb yozadi muallif. Muallifning iddaosiga ko'ra, hayvonlarni identifikatsiya qilishning bir qancha asosli sabablari mavjud. U keltirgan sabablar ichida oziq-ovqat xavfsizligi omili birinchi o'rinda turadi. Muallifga ko'ra, veterinariya pasportiga ega hayvonning iste'molga yaroqli yoki yaroqli emasligini osongina aniqlash mumkin. Bundan tashqari, eksportga chiqarilayotgan chorva mollarida hujjat bo'lishi ham talab etilishini eslatib o'tadi. Shuningdek, muallif veterinariya pasporti hayvon egasiga egalik huquqini berishi va bu chorva mollarining o'g'irlanishini sezilarli kamaytirishiga yordam berishini ham tilga olib o'tadi. Bundan tashqari, muallif veterinariya pasporti bilan respublikada mavjud chorva mollarining soni va holatini doimiy nazorat qilish imkoniyati yuzaga kelishini ham aytadi. 21. asr gazetasining rasmiy veb-saytida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi deputatlari Rasul Kusherbayev va Abdurashid Abduqodirovlarning Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan avtomobillarning orqa yon oynalariga parda tutish masalasi bo'yicha berilgan munosabatiga javob e'lon qilindi. Ichki ishlar mas'ullaridan adolatni tan olishni talab qilamiz nomi berilgan bu maqolada deputatlar Rasul Kusherbayev va Abdurashid Abduqodirovlar ichki ishlar xodimlari tomonidan avtomobillar orqa yon oynalariga parda tutishni taqiqlash noqonuniy ekanini aytadilar. Deputatlar, haydovchilar shu paytga qadar parda masalasida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126 moddasiga binoan jazoga tortib kelinayotganliklarini aytadilar. Ushbu modda haydovchilarga avtomashina oynalariga beruxsat tonirovka tortish va haydovchi o'rnidan tevarak atrofni ko'rishni cheklaydigan qo'shimcha narsalar o'rnatishni taqiqlaydi. Ammo deputatlarning eslatishicha, O'zbekiston Respublikasi hududida amalda bo'lgan davlatlararo standart bo'yicha haydovchi o'rnidan tevarak atrof deganda haydovchi o'rnidan 180 gradus sektordagi old ko'rinish tushuniladi va avtomashinaning orqa yon oynalari bu hudud ichiga kirmaydi.
Shu sababdan deputatlar avtomashinasining orqa yon oynalariga parda tutgan haydovchilarni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasi bo'yicha jazoga tortish noqonuniy ekanini ta'kidlaydilar va ichki ishlar mas'ullaridan ushbu haqiqatni tan olishni talab etadilar.